bizda 12 metrlik ferma yopish kerak. 12 metr. Teng yarmi necha bizda? 6 da. Hammasi bizda nima bu? L uzunlik. Xo'p, bu qismimiz L1 deylik, masalan. Bu yog'i L1 deylik, bu L2. Da. 12 metr bo'lsa, bizda ruxsat beradigan qismi ferma bo'ladigan bo'lsa, har doim mana shu peshonasi eng kichkina qismi 40 dan kam bo'lmasligi kerak. Standart formula shu. Va nimaga nimani ko'paytirasiz farqi yo'q. Standart bo'yicha 0.18 dan kam bo'lmasligi kerak formula bo'yicha. Mana shu ikkita narsa har doim bizda bor. Fermada 0.40 dan 40 sm kam bo'lmasin uchi deydi va bo'ligandan keyin 0.18 dan kam bo'lmasin degan formula bor. Bundoq mindimi farqi yo'q. Maqsad shu tasavvur qilsangizlar bo'ldi o'sha fermani. Xo'p, balandligi bizga taxminan oldik. Mana shu formula chiqish uchun 1,5 balandlik kerak bizga. Xo'p, 1,5 dan nimani ayiramiz? 40 ni ayiramiz. Bizda mana bu joy nima bo'ladi shunda? 1/1. Mana shu 1/1 aniq bizda, 40 aniq bizda, 1/1 ham aniq bo'ldi. Ya'ni 1,5 dan 40 ni ayirdik. Mana bu nima chiqdi? 1/1. Endi 1/1 ni 6 metrga bo'ldik. 6 metr qayerdan chiqdi? Uzunligi 6 metrga bo'ldik. Bo'lganimizdan keyin 0.18 formula chiqadi.